Reliance Entertainment hamda Excel Entertainment kinokompaniyalari taqdim etadi. Nazarimda bugun qo'lga tushadigandek siz. Aniqroq sizni yo'qotib qo'yadigandek. Siz kimni? Romana debmi? Yo'q. Siz politsiyaga bergandingiz. U qalbaki edi. Unda hech qachon hech nima bo'lmagan. Tashvishlanma jonim. Endi men Osiyo qit'asidagi jinoyat olamini boshqaraman. Men podshohman. Fransiya sohillari. Bu voqea 5 yil oldin bo'lgan edi. Men Donman. Osiyodagi giyohvand moddalar savdosining qiroliman. Navbatdagi yurishim endi Yevropaga. Yevropalik giyohvand moddalar savdogarlari meni mahsulotlarni nisbatan arzon bahoda sotib, ularning bozorlarini kasod qilishimni bilishardi. Shuning uchun ham xavotirga tushib qolishgandi. Menga yana shu ohangda gapiradigan bo'lsang, yigitlarimga aytaman, kallangni uzib qo'lingga tutqazishar. Nimani xohlasam shuni gapiraman. Nima qilardi? Hozir ko'r. Janoblar, qo'lingdan nima keladi? Maqsadga o'taylik. Bu Jimmi Kogan, ana shu jinoiy guruhlarning rahbari. Bu yerga yig'ilishlarni boisi o'zaro kelishmovchiliklarni hal qilish emas, meni o'ldirish haqida bir qarorga kelish. Donni o'ldirishga hamma rozimi? Bunda, bunday qilamiz. Bu yig'ilishlar haqida kechroq xabar topdim. Bo'lmasa vaqtliroq borardim. Tailand. Jaravon ostonamizga qadam ranjida qilganing uchun tashakkur bildiryapti. Men tashakkur eshitish uchun emas, molimni olib ketish uchun keldim. Mana seni moling. Jinursin. Katerni o'zim boshqarib ketishimga to'g'ri keladi. Ketishingni hojati yo'q, Don. Bunday mehmonnavozlikning boisi nima? Jimmi Kogan. Agar mollarimizni Yevropaga sotadigan bo'lsak, murdangni unga jo'natishim lozim bo'ladi. Bu xoinoy nazorat qilish uchun kelgan, shundaymi? Salom yigitcha. So'nggi staging bormi? Bangkokning qayerida yaxshi italyancha taom tayyorlanadi. Nima demoqchisan? Aytmoqchimanki, sizlarni gumdon qilganimdan keyin kechki taomga mazaliroq biron nima yerdim. Haligi spagettimi, bolognezimidi, bir qadah vino deganday, a? Nima? Kechim yoqtirmaydimi? Afsus. O't uni! Otlaring! Yeah.
ko'rishguncha. Shohruxxon, Don 2 filmida. Kuala-Lumpur, Malayziya, Interpol shtab-kvartirasi. Salom. Salom. Xayrli kech. Salom, Roma. Salom. Men so'ragan hujjatlar shumi? Ha, shu. Rahmat. Bu o'sha. Bugungi qanday rejalaring bor? Hech qanday. Nima edi? Nima edi? Bugun tug'ilgan kuning. Nishonlash kerak deb hisoblayman. Meni tug'ilgan kunim? Bugun meni tug'ilgan kunim emas, Sarjon. Bilaman. Bugun meni tug'ilgan kunim. Voy xudoyim, ming bor uzr. Xayolimdan ko'tarilibdi. Uzr. Tug'ilgan kuning bilan tabriklayman, Arjun. Rahmat. Bir daqiqa. Alo? Ha, hozir boraman. Xo'p. Tug'ilgan kuning muborak. Rahmat. Mumkinmi, sir? Ha. O'tir. Roma, bu boshqarmada qachondan beri ishlayotganimni bilasanmi? 37 yil. Shu 37 yil ichida 130 ta ishni yakunladim. Men ko'plab jasur, dovyurak zobitlar bilan ishladim. Lekin hammadan ko'proq seni sog'insam kerak. Ma'zur tutasiz, sir. Iste'foga chiqyapman, Roma. Nima? Ha. Buni o'zingga aytay dedim. Qo'ysang-chi, o'lgani ketmayapman-ku. Yur. Mashinagacha kuzatib qo'y. Balki qaroringizni o'zgartirarsiz. Yo'q, uni o'zgartirmoqchi emasman. Doncha? Ha, men tutolmagan yagona jinoyatchi o'sha. Endi bu ish seni zimmangda. Bilaman, buni uddalaysan. Xayrli oqshom, janob Malik. Don? Qo'lingni ko'tar! Ko'tar dedim! Bo'ldi, o'zinglarni bosinglar, yigitlar. Tiz cho'k! Tiz cho'k, ey, axir shimim... Aytganimni qil, tiz cho'k! Seni ko'rganimdan men ham xursandman, yovvoyi mushukcham. Tinchlikmi? Buncha qovog'inglar uyilgan, ha? Mutloq daxlsizlik. Menga qo'yilgan barcha ayblarni olib tashlaysizlar. Malayziya va boshqa mamlakatlarda menga ochilgan jinoiy ishlarni yopasizlar. Deyarli barcha mamlakatlarda seni qidirishmoqda. Qaysi biri bilan gaplashay? Yo'q, ey. Buni onam eshitganda qanchalar quvonardi. Quvonardi? O'z qo'li bilan otib o'ldirardi seni. Janob Malik, siz onamni bilmasdingiz. Yo mutlaq daxlsizlik, yo hech nima. Don, sen so'rayotgan narsani iloji yo'q. Faqat o'lim jazosidan olib qolishim mumkin. Shu xolos. Agar xaridorlarimning ismlari, mol yetkazib beruvchilar, umuman to'liq ma'lumotlar kerak bo'lsa, o'rniga o'rin sizni bu taklifingiz arzimagan narsa-ku. Siz shunday bir narsa taklif qilingki, men yo'q deya olmay. Yaxshi. Biz bilan hamkorlik qilmasang, ishon. Unda qamoq jazosi o'rniga o'limga hukm qilinasan. Hamma o'ladi, janob Malik. Ammo nazarimda hozir qamoqqa yo'l olganim ma'qulroq.
kunni intizorlik bilan kutgandim. Qalay? Qamoqxona senga yoqdimi? Ha, bo'ladi. Faqat mana bu libosni sal rangi yoqmayapti. Lekin sen xomush ko'rinasan. Nima gap? Nega endi birdan g'amxo'r bo'lib qolding? Bu tomoshani nima keragi bor? Bizning ishda dushmanlaring o'limingni istashsa, yana harakatga tushib qolarkansan. Men ham o'limim oldidan biror foydali ish qilay deb qoldim, lekin sizlar bunga imkon bermayapsizlar. Ming afsus. Agar imkon berganimizda, hamma ma'lumotlarni ro'y-rost aytarmiding? Ha, aytardim. Bir marta seni aldab, keyin rosa vijdonim qiynalganda. Jim bo'l. G'azabing qaynaganida dilingdagini oshkor qilib qo'yasan. Nima demoqchisan? Hoy, Roma, bo'lib o'tgan ishdan juda pushaymonman. Seni qachon bo'lmasin bir kun panjara ortida ko'rishni orzu qilardim. Bugun niyatimga yetdim. Xayr, Don. Agar meni tirik qoldirsang, eng katta xatoga yo'l qo'ygan bo'lasan. Tarona.tv eng yangi kinofilmlar olami. Dozaxga xush kelibsan, Don. Menimcha 4-chi dush ishlamayapti. Mana buni ushla. Haligacha xafamisan? Bu yerga sen bilan do'stlashgani keldim. Bo'lgan ishlarni unut. Unutay. Seni deb 5 yildan beri shu qafasda o'tirganim nima? Sen bu yerga o'z kirdikorlaring uchun tushding. Vaqt va holat o'z ta'sirini ko'rsatmadimi? Qani tur. Tur dedim. Tur. Vaqt shunchalar ta'sir o'tkazar ekan, unda sen bu yerda nima qilyapsan? Men bu yerga seni deb keldim, Vatxan. Bir taklifim bor. Shunaqa-da. Meni ham bir taklifim bor. Seni nimta-nimta qilib itlarga tashlasam nima deysan? Bundan na men foyda ko'raman, na sen, Vatxan. Itlarni qorni to'yib, quvongani qolada xolos. Men esa itlarni yomon ko'raman. Meni o'limga mahkum qilishdi, Vatxan. Hozir o'lamanmi yoki 2 haftadan keyinmi, farqi yo'q. Biroz o'ylab ko'r. Dunyoning istagan burchida bo'lishga qodir odam. Nima uchun ajal ketidan quvib, uni o'ldirishga tayyor turgan mamlakatga kelishi mumkin? Nimaga? Don! Hamma tarqal, tarqal. Davom et.
Seni shu qafasdan ozod etish uchun keldim. Evaziga nima so'raysan? Vaqti kelganda aytaman. Yo, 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 yo. Menga hozir aytasan. Hozir eng avvalo bu yerdan chiqmoqchimisan yo'qmi? Shuni o'ylashing kerak. Agar bu seni yangi nayranging bo'lsa. Bu nayrang emas. Nima qilishim kerak? Yaxshi. 2 kundan keyin oshxonaga mahsulotlar olib kelishadi. Mana buni ko'ryapsanmi? Imkon boricha tezroq o'shaning o'rnida bo'lishim kerak. Axir buni ilojini qil. Iltimos. Yaxshi. Endi nima? Endi shanbani kutamiz. Shanba kuni nima bo'ladi? Men bilan uchrashgani advokatim keladi. Yana savoling bormi? Ha, yana bir savol bor. So'rasam maylimi? Yo'q. Javobini olding. Xayrli tun. Bugun tunda boshlaymiz. Tayyormisan? Ha, bo'lmasam-chi. Ushla. Menikini ham yesang-chi. O'zingchi? Balqa qushim yo'q. Bera qol. Hammani diqqatiga, nazoratlar kuchaytirilsin. Tezroq. Yordam bering. U hozir o'lib qoladi. Mana, qaranglar, juda mazasi yo'q. Yordam bering, iltimos.
Salom. Salom. Bezovta qilmadimmi? Yo'q. Gullar mengami? Ha. Kira qol. Rahmat. Bu kim? Akam. Ramesh. Hali akangam bormi? Qayerda u? U o'lgan. Kechirasan. Kechqisi yo'q. Roma, esingdami? Donni tutmaguningcha boshqa narsa haqida o'ylamasligingni aytganding. Esimda. Nazarimda vaziyat taqozosi bilan yana telefon jiringlayapti. Kechirasan. Bir soniya. Alo? Qachon? Endi diqqat bilan nimalar kerakligini eshitdi. Chirovdagi Rus tijorat bankida sening sobiq boshlig'ing Borisning depozit seyfi bor. Boris bitta kalitni senga, ikkinchisini Sinxaniyaga bergandi. Ikkinchi kalit seni ko'magim bilan menda. Agar o'shanda Sinxaniyaga zahar berishdan oldin kalitni olib olganingda foyda qilgan bo'larding. U qutichada nima bor? Qutichani ochganingda bu o'z-o'zidan ma'lum bo'ladi. Kalit qayerda, Vartxan? Syurix aeroportida. 135-chi yuxona. Xos raqami 54817. Yaxshi. Jonginam, hoziroq Syurixga yo'lga chiq. Sen bilan 2 kundan so'ng o'sha yerda ko'rishamiz. Bu qizchaga shunchalar ishonasanmi? Aisha. Nima? Meni ismim Aisha. Savolingiz bormi? Yo'q, lekin sendek sohibjabonni shunday xavfli ishga qo'l urishi xatarli emasmikin deb o'ylanib qoldim. Go'zal chehramga uchmang, janob Vartxan. Meni yana boshqa fazilatlarim ham bor. Sirixda ko'rishguncha. Xayr. Tyurixga xush kelibsiz. Tyurix, Shvetsariya. Uni taniysizlarmi? Fabin Kochel. Germaniya Markaziy bankining rahbari. Yuksak mavqega ega inson. Lekin eng muhimi, uning o'rnini boshqa biroq olishga urinmoqda. Kim?
Ana shu bank kengashining raisi. Chunki birinchi nomzod Kohlmas, boshqa biroq edi. James Warden. Unda nimaga Warden rais bo'lmadi? Avto halokat tufayli. Bu avto halokatni Kohl uyushtirgan. Qanday qilganini bilasanmi? Sinxaniyami? Qoyil, Vardxan. Lekin afsuski, Kohl Sinxaniyaning bu suhbatini mana bu kassetaga yozib olinganini bilmasdi. Kohlga po'pisa qilmoqchimisan? Ha. Xuddi shunday. Lekin bu ishni bevosita prezident o'rinbosari J.K. Divan orqali bajaramiz. Prezident o'rinbosari hindistonlikmi? Nimasini aytayasalim? Hindlar har yerda. To'g'ri Kohlning o'ziga chiqsak bo'lmaydimi? Odatda asosiy ishlarni vazir bajaradi. Divanni Sinxaniya yoniga yuborgan Kohl edi. Nima qilmoqchisan? Berlinda pul ishlab chiqarish markazi bor. U yerda 50-talik, 100-talik yevrolar chiqariladi. Qanchasini olishimiz kerak? Menga pul kerak emas. Unda nima kerak? Menga ana shu 50-talik va 100-taliklarning qolipi kerak. Divan u qoliplarni shunday berib qo'yarkanmi? Popsa qilasanmi yo'qmi, ishxurchi, to'g'rimi? To'g'ri. Lekin Kohl va Divan bu haqda umuman bilmasliklari kerak. Qanday? Men Divanning ko'magida ana shu markazda o'g'irlik qilmoqchiman. Axir u qoliplarni o'g'irlaganing bilan ular boshqasini yasatirishlari ham mumkin-ku. Albatta mumkin, jonginam. Ammo yangi pul chop qilinganda eski pul o'z qiymatini yo'qotadi. Ular eskisini yangisiga almashtirish kunicha, o'zing bilasan, nima desam ekan. Tamom. Hasir? Roma, men hozirgina Germaniyadagi Interpol vakillari bilan gaplashdim. Don bilan Vardxanni Tyurixda ko'rishibdi. Don bilan Vardxanni? Ha. Ular birga nimani rejalashtirgan bo'lishlari mumkin? Buni bilishimiz juda zarur. Politsiya ular yurgan mashinani topishgan. Hoziroq yo'lga chiq. Xo'p bo'ladi, ser. Men razvedka rahbari Klaus Wilhelm bilan gaplashdim. U ertaga xayriya jamg'armasi marosimida ishtirok etar ekan. Tushundim. O'sha yerda sen bilan ko'rishadi. Omad yor bo'lsin. Yaxshi, ser. Rahmat. Berlin, Germaniya. Kechirasizlar, janoblar. Janob Vilent, Roma Bhagatman. Janob Malik, men haqimda aytgan bo'lsalar kerak. Ha, bu Isquvar Ispeda. Siz bilan birga ishlaydi. Tanishganimdan xursandman. Men ham. Arjun. Sir, Janob Malik sizga ko'magingiz uchun alohida tashakkur bildirishimni tayinladilar. Janob Malik uzoqni ko'ra oladigan shaxs. To'g'rimi? Ha, shunday. Xayrli kech, xonimlar va janoblar. Bugungi xayriya jamg'arma yig'ilishiga baholi qudrat ko'mak berish maqsadida tashrif buyurganlaringizdan xursandman. Iltimos, men bilan birga kechamizda ishtirok etayotgan prezident o'rinbosari janob J.K. Divanni qutlasangiz. Marhamat. Kelibsizlar, marhamat. Rahmat. Ushbu qadahni sizning sog'lig'ingiz uchun ko'taramiz. Tashakkur. Rahmat. Xonimlar va janoblar, ko'ngilli xordiq chiqaring. Bu sening ixtiyoringda. Shunday, rahmat.
Nima bo'ldi? Ana odam. Negadir uni tanidigandekman. Agar yuz ko'rinishi boshqacha bo'lmaganida, u xuddi yur qidirib ko'raylik. To'g'risini aytsam, agar sizlarni ko'magingiz bo'lmaganida bilmadim. Telefoningiz jiringlayapti. Meni telefonim? Ha. Men hozir. Alo. Yangi telefon muborak bo'lsin, Devon. Telefoningizda bir video klip bor. Sizga manzur bo'ladi deb o'ylayman. Maslahatim uni yolg'iz ko'ring. Yo'qsa, obro'yingizga putur yetishi mumkin. Men va'damni bajardim. Endi navbat sizga, janob Sinxaniya. Agar Vorden prezident bo'lsa, unga yetishish qiyin bo'ladi. Tashvishlanmang. Ishni bajaramiz. Aytdim-ku, sizga manzur bo'ladi deb. Bundan tashqari, menda bank hujjatlari ham bor. Unda Sinxaniyaga million dollar o'tkazilgani haqida yozilgan. Kech qanaqa Sinxaniyani bilmayman. Sizni imzoingiz bilan. Omadingiz bor ekan, meni ko'nglim juda bo'sh. Menga kerakli narsa siz uchun unchalik qiyin emas. Tashqarida qora avtomobil turibdi, raqami 103. 2 daqiqa vaqtingiz bor. 2 daqiqa. Kimsiz? Don? Dastxat so'ramang, iltimos. Jin ursin! Mashina tez! Aqldan ozganmisiz? Nima so'rayotganingizni bilasizmi? Ha. Faqat yer to'ladagi omborxonaga kirish ma'lumotlarini. Quloq soling. Agar sizga pul kerak bo'lsa, qanchaligini ayting, olasiz, ammo buning imkoni yo'q. Demak, siz bilan Kohl qolgan umringizni qamoqxonada o'tkazmoqchisizlar. Hmm? Menga kerakli narsalar ro'yxati ana shu telefonda bor. Ammo Devon, ixtiyoringizda faqat 24 soat vaqt ketdi. Tik-tak. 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 Roma, ana u, orqada. Qayt. Seni ko'rayapman, yovvoy mushukcham. Don, agar meni siz bilan qo'lga olishsa, ishlaning janob Devon. Donni tutish shunchaki mushkulgina emas, buni umuman iloji yo'q. Roma, ehtiyot bo'l.
mashina! O'zini bos, bo'ldi, u ketdi. Nima gap? Xonim, tuzukmisiz? Chetroq turing, sir. Shoshmang. Tezroq yur. Maxsus bo'lim, janob, mashinadan nari tur. Mening mashinam-ku. Tavba. Tushing. Iltimos. Ey, sadaqa beringlar. Ana u. Kechirasan Roma, keyingi safar. Yo'q. Jin urgur. Shu gap rostmi? Men ham shuni aytgandim, ha. Tushundim. Salom, kechirasizlar. Bir daqiqaga mumkinmi sizni, sir? Hech qisi yo'q. Hozir. Meni ma'zur tutasizlar. Bemalol. Bu bizni tamom qiladi. Nima qilishni o'zing bilasan, Devon. Bu don haqida boshqa eshitishni ham istamayman. Meni tushungandirsan. Shu yerda kutib turing. Gapiring, janob Devon. Abduljabbor xizmatingizga tayyor. Eshitishimcha kerakli odam emishsiz. To'g'ri eshitibsiz. Nima ish? Donni bilasizmi? Hmm. U menga xalal beryapti. Istardimki, u bilan biror korxol deganday. Nimaga? Nimaga donni yo'q qildirmoqchisiz, janob Devon? Sizni sabab emas, narxi qiziqtirish kerak. Bu o'g'il bola gap. 5 million yevro. Yarmi hozir. Qolgani boshini sizga olib kelganimdan keyin. Bunday qilishni hojati yo'q. Menga ishni iloji boricha tezroq bajarilishini o'zi yetadi.
Vardxan, biror marta nima uchun biz do'st bo'la olmaganimizni o'ylaganmisan? Undan ko'ra xazina xolaning himoyasidan qanday o'tish haqida o'ylasak yaxshi bo'lardi, Don. Rostdanmi? Divan bizga yordam bergan taqdirda ham u binodan qoliplarni o'g'irlash oson ish emas. Bilaman, Vardxan. Xavfsizlik tizimini ishdan chiqarish uchun kompyuter bo'yicha mutaxassisim bor. Pultni ber, iltimos. Rahmat. U kim, Don? Bunday ishga qodirlarning bori yo qamoqda yoki Interpol nazoratida. Tinchlan, Vardxan. U yigit o'z ishini ustasi. Hey, ko'zingga qara, xushyor bu. Ahmoq. Kelganing uchun rahmat, Samir. Qo'ysangiz-chi, sir. Haligi telefonda raqamingizni ko'rib o'q uchib keldim. Men ashaddiy muxlisingizman, sir. Sir. Sir g'alati eshitlar ekan. Meni Don deya qol. O'tir, ish bor. ZSB valyuta markazining himoya tizimi kompyuter bilan boshqarilar ekan. Men o'sha tizimni buzishni xohlayman. Shunday qilginki, hammasi meni ishoram bilan boshqarilsin. Oho. Uzr, lekin bu ishni men bajara olmayman. Qo'limdan kelmaydi. Rostdanmi? Bu o'sha 17 yoshida Tokyo Exchange'dan 1.5 million dollarni o'g'irlab, bir chaqasini ham olmay mehribonlik fondiga o'tkazib yuborgan Samir Alimi. Bu ishni men qilganimga hech qanday isbot yo'q. Agar isbot bo'lmasa, gunohkor ham yo'q. Shunday emasmi? Shunday. To'g'risi, oxirgi 3 yil ichida ancha o'zgaribsan. Sevib qolgan ko'rinasan. Qalbing o'g'risi kim? U haqida gapirib ber. U boshqa qizlarga o'xshamaydi. Ehtimol. Lekin seni iqtidoring beqiyos, Samir. Agar kerak paytda ishlatmasang, undan nima foyda, a? Ilojim yo'q. Men qonunga xilof ish qilmayman deb yanaga va'da berganman. Dalil bo'lmasa, gunohkor ham yo'q, to'g'rimi? Salom. Salom. Men ish topdim. Qayerda eding? Suhbatga borishim kerak edi, unutdingmi? Hayya. Qalayotda. Men ishga olishdi. Bu zo'r qism. Ahvoling qalay? Yaxshi. Biroz charchabman. O'tib ketadi. Ko'p to'polon qildimi? Yo'q. Juda aqlli bola bo'ldi. Yaqinda bir ishga qo'l urmoqchiman. Yaxshilik bilan tugaydi deb umid qilaman. Qo'rqma, bu men, sen, bolamiz uchun, kelajagimiz uchun kerak. Ishon, men sizlarni yaxshi ko'raman. Baxtli yashashinglar uchun hamma narsaga tayyorman. Soat 1:30. Mashinada 2 ta odam. Ro'parosa 4 daqiqadan keyin esa, mana. Diqqat bilan qara. Faqat bir kishi. Demak, shunday xulosa kelib chiqadiki, Don bilan bo'lgan odam mana bu ikki ko'cha orasida tushib qolgan. Balki kimdir uni mashinadan tushganini ko'rgandir. Ha, bo'lishi mumkin.
Men odamlarim bilan gaplashib ko'raman. Biror guvoh bo'lsa, uni albatta topamiz. Alo. Devon, ishni aniq bajarishimdan o'zim ham xursandman. Qanday xulosaga keldingiz? Ma'lumotlarni berishga tayyorman. Yaxshi. Ertaga ertalab Berlin ibodatxonasi yoniga keling. Endi nima? Endi u nima degan bo'lsa, o'shani qiling. Nimalar deyapsiz? Ma'lumotlarni unga bera olmayman. Bo'lmasa qalbakilarini bering. Umuman olganda donorlarni olishga ulgurmaydi. U o'ladi, janob Devon. Alo. Chap tomoningizdan avtobus kelyapti. Ko'ryapman. U yoningizda to'xtaydi. Unga chiqib yuqori qavatga ko'tariling. Ketdik. Rahmat, Samir. Siz uchun kerakli ma'lumotlarning hammasi shu diskda. Valyuta markazi chizgilari, xavfsizlik qoidalari, binoga kirish, chiqish yo'llari, umuman hammasi. Seyf qayerda joylashgan? Seyfmi? Seyf yerto'ladagi omborxona ichida. Uni faqat markazning texnik ishlari bo'yicha mas'ul xodimi doktor Schneiderdagi kalit bilan ochish mumkin. Yana nima? Seyfni ochish uchun kalitdan tashqari janob Schneiderning barmoq izlari va ovozi kerak bo'ladi. To'g'risi, ishoning, rost aytyapman. Ko'zlaringiz chiroyli ekan. Sizga ishonaman. Telefon o'zingizda qolsin. Mehmonxonada nomingizga xona band qilingan. Navbatdagi qo'ng'irog'imni kuting. Lekin haligi menga berishingiz kerak bo'lgan hujjatlar bilan ana u yerda tinchlaning, Devon. Umid qilgan hamma narsangizni olasiz. Zinadan ko'tarilinglar. Karl, sen shu yerda qol. Xo'p. Hey!
tushir! Tushir dedim! Sen? Jabbar. Don do'stlari nima bilan bandligini bilmasa ham, dushmanlari nima qilayotganidan doim xabardor. Sir, sizni kimdir kuzatyapti. Rahmat, Samir. Senga shu kerakmi? Yo'q, Don. Men seni o'ldirmoqchiman. Bu katta muammo. Bilasanmi? Menga tirik yurganim ko'proq yoqadi. Nazarimda rejalarni o'zgartirishinglar kerak. Men tomonga o'tishga nima deysizlar? Meni o'ldirishinglar uchun Devin qancha va'da qilgan? Men 3 barobar ko'proq beraman. O'ylab ko'ringlar. Sizlarga bosim o'tkazishni istamasdim. Bir nima topdim. Rostdanmi? Bir odam stansiya oldida Donni mashinasini ko'rgan ekan. Undan tushgan kishining yuzini ham ko'ribdi. Zo'r. Qani o'sha odam? Rassom bilan ishlayapti. Yaxshi, tayyor bo'lganida menga xabar berarsan. Xo'p. Bo'pti. Ha, Arjun. Barakalla. Rahmat. Don. Jabbarni ishga jalb qilib, nazarimda juda katta xato qilding. Rostdanmi? Rostdan. U seni o'ldirmoqchiligini unutdingmi? Donning dushmanlari shuni bilishlari kerakki, Don hech nimani unutmaydi. Agar buni xato deyotgan bo'lsang, quloqingda bo'lsin. Jabbar bizni u yerdan chiqishimizda yo'llanma bo'ladi. Ya'ni? Ya'ni u yerdan chiqishimiz rejasini amalga oshirish uchun Abdul Jabbar va uning odamlarini qurbon qilishimizga to'g'ri keladi. Ha. Salom azizam. O'ldimi? Yo'q, lekin sen o'lding. Don, Devon menga bo'sh diskni berib, katta xato qildingiz. Mayli, buni kechiraman, lekin meni o'ldirtirmoqchi ham bo'lsiz. Buni qanday tushunay? Iltimos, Don. Iltimos, meni kechiring. Men xatoga yo'l qo'ydim. Aybimni yuvishni nima deyapti, bo'pti, yaxshi. Ma'lumotlar qani? Ular shu yerda, meni xonamda. Eshikni oching. Nima? Duk-duk. Sir, xonaga xizmat buyurtirganmi deysiz? Ha deng. Ha, shunday. Buyurtma bergandim. Iye, siz? Ma'lumotlarni unga bering. Ular qo'limda. Yo'l qo'ygan xatoingiz evaziga yana bir ish qilishingiz kerak, Devin. Kuting. Qo'ng'irog'imni kuting. Bo'sha. Men uni qayerdadir ko'rganman.
Lekin qayerda? Bu xayriya tadbirida bor edi. Uni ismi faxriy mehmon. J.K. Divan. To'g'ri. DSB prezident o'rinbosari. Bu o'sha. Ha, to'g'ri. Tushunmadim, lekin uni Donga nima daxli bor? Shuni aniqlashimiz kerak. Birinchi qism tugadi. Ikkinchi qism. Yaxshi. Bu binoga dunyodagi eng zamonaviy xavfsizlik tizimi o'rnatilgan. Albatta, bu hech kim uchun yangilik emas. Uni nazorat qila olasanmi yo'qmi, shundan gapir. Bu meni vazifamga kiradi. Demak, farzim ham hisoblanadi. Men yerto'ladagi omborxonadan tashqari hamma yerni nazoratga olishim mumkin. Omborxonanichi? Yo'q, chunki omborxona asosiy bino kompyuter bilan bog'lanmagan. Hamma boshqarish tizimlari ana shu xonada. Hatto u yerga elektr quvvati ham alohida binodan, tashqaridan olingan. Mayli. Borichida. Biz omborxona bilan shug'ullanamiz. Sir. Ha? Bilasizmi? Men hech kimni qo'rqitmoqchi emasman, ammo bu ishni qanchalar qiyinligini har birimiz bilishimiz kerak. DSB markaziga kirishda ruxsatnoma tekshiradigan bo'lim bor. Yuklarni tekshirish, metal buyumlarni nazoratdan o'tkazish qurilmalari, o'sha yerga video orqali kuzatish tizimi ham o'rnatilgan. Uni soqchilar nazorat qilish xonasidan kuzatib o'tirishadi. Pastda esa omborxonaga kiradigan eshik bor. Eshik kod orqali ochiladi. Ichkarida pastga olib tushadigan zinalar bor. Zina oxiri temir panjaralarga olib boradi. Panjaraning u tomonida kechasi kunduzi ikkita soqchi navbatchilik qiladi. Eshikdan o'tgan taqdiringizda o'ng tomonda chop etish xonasi bor. Uni kaliti ana shu soqchilarda bo'ladi. Kalitni olish esa uncha qiyin ish emas. Navbatdagi muammo omborxonaning asosiy eshigi. Eshik va uning devorlari po'latdan ishlangan. Eng asosiysi uni ochish uchun barcha boshqarish elementlarini buzish lozim. Uni oddiy yo'l bilan ochish mumkin emas. Mayli, portlatamiz. Yo'q, yo'q, sir. Bu haqda hatto o'ylamang ham. Nimaga? Agar uni shu yo'l bilan ochishga urinadigan bo'lsangiz, ikki narsa bo'ladi. Birinchisi, o'sha zahoti kimyoviy gaz tarqay boshlaydi. Bu gaz inson hayoti uchun xavfli emas, ammo uni 12 soat behol qilib qo'yadi. Ikkinchisi, eshik va seyf oralig'ining uzunligi 20 fut. Yana bir xavfsizlik tarmog'i ana shu oraliqda joylashgan. U arzimagan bosim bilan ishlab ketadi. O'sha tizim ishlab ketsa nima bo'ladi? Bilmadim, sir. Ammo men o'rningizda bo'lganimda u yerda nafas olishga ham jur'at qila olmasdim. Karl Jabbar va yana 5 tangiz mana bu yerda bo'lasiz. 2 tangiz yuqoriga ko'tarilib, 5-chi qavatda mana bu oyna oldida kutasiz. Jabbar, portlatkichlar, qurollar, formalar seni zimmangda. Hammasini to'g'rilaysan. Mana bu doktor Schneider. Menga uning barmoq izlari kerak. Xayrli kun. Bu Interpoldan detektiv Bironer. Doktor Schneider bilan gaplashsam bo'ladimi? Salom. Salom. Doktor Schneidermisiz? Ha, men Dietrich Schneiderman. Marhamat. Rahmat. Juda ko'p qalbakilari topilyapti. Tekshiruv natijalarini payshanba kuni olsam bo'ladimi? Istasangiz ertaga ham olishingiz mumkin. Yo, payshanba kuni olganim ma'qul. Yaxshi. Rahmat, doktor Schneider. Arzimaydi. Oh, uzr. Katta rahmat. लगते हैं वो मुमकिन है अंगारे हो मैं दीत्रिक श्नाइडरमैन चिंगारी लगते हैं जो हो सकता है तारे हो ये माया
Salom, janob. Salom. Mana buni manziliga tezda yetkazish kerak. Xo'p. Don. DSB'den çıkış yolu qanday? Mana bu yerda, yertolada xizmatchilar uchun chiqish yo'li bor. U yerda esa politsiya mashinasida bizni kutib turadi. Biz ana shu mashinada osongina yashirinishga ulguramiz. Shu xolosmi? Ha? Shu. Nima, yaxshiroq rejang bormi? Yo'qmi? O'zim ham shunday deb o'ylagandim. Unda meni rejamdan foydalana qolamiz. Алло, Дивен. Ertaga soat 3 da Paul Yubi uy orqasida. Iltimos, Дивен. Aytgan vaqtimda keling. Endi meni hech kim to'xtata olmaydi. Men Donni juda yaxshi bilaman. O'z foydasi uchun meni yo boshqa birovni o'ldirishi mumkin. Shunaqa-da. Unda nega u bilan osh qattiq bo'lib yuribsan? Menmi? Men faqat uning rejasini bilmoqchi edim. Unga ishonib yana xatoga yo'l qo'yishni istamayman. Senga ham qolaversa buni maslahat bermasdim. Nega? Chunki Donning rejasiga ko'ra, sizlar u yerdan tirik chiqmaysizlar. U yerdan Don tirik chiqmaydi. O'zingni bosh chapar, hozir emas. Hozir emas. Qolibni qo'lga tushirganimizdan keyin ayni damda o'zimizda Donni rejasiga amal qilayotganlik tutishimiz kerak. Qo'limizga qoliblar kirishi bilan tasavvur qil. Pullar yomg'iri ostida qolamiz. Donchi. Politsiya uni murdasini binodan topib ulgurgunicha biz bu qopqondan uning rejasiga ko'ra chiqib bo'lamiz. Ana shunday. Hey, salom. Salom. Qalaysan? Yaxshiman, jonim. Yaxshiman. Faqat seni sog'inib ketdim. Men ham seni sog'indim. Ishing tugab qoldimi? Qachon kelasan? 1-2 kundan keyin qaytsam kerak. Sen bilan faxrlanaman, Sam. Men ancha quyilib qoldim. Men seni sevaman. O'zingni ehtiyot qil. Qo'ng'iroq qilib tur, xo'pmi? Xo'p. O'sha suratdagi odamni janob Divinga o'xshashligi aniqmi? Bir guvohni gapiga qarab, ish ko'rib, xato qilib qo'ymaylik yana. Tushunaman, sir. Lekin ishonchim komil, bu o'sha.
Yaxshi. U bilan uchrashuv belgila. Xo'bladi, sir. Roma. Hozir. Esingda bo'lsin, Jeki Divan nufuzli shaxs. Savol berayotganingda xushmuomala bo'l. Tushundim, sir. Alo. Kechirasiz, Divan. Sizni biroz kuttirib qo'ydim. Uchrashuvimizni bekor qilishga to'g'ri keladi. Idorangizga borib, qo'ng'irog'imni kuting. Lekin Salom. Salom. Qalay keldinglar? Ko'chalar biroz tirbandligini aytmasa hammasi yaxshi. Meni kechir. Salom, DSB. Endi nima? Bu yog'iga yozamiz. Xayrli tong, janob Divan. Mana, uyam keldi. Meni eshityapsanmi? Qadon, juda tiniq va aniq. Kameralarni to'g'rila. Hozir nusxa ko'chirib, videoni kamera yozuvi bilan almashtiraman. Bu nima edi? Endi ular biz ko'rsatadigan suratlarningini ko'rib o'tirishadi. Nima bo'ldi? Ko'rdingmi? Tarmoqda qisqa tutashuv bo'lgandir. Xayrli kun, janob. Xayrli kun. Salom. Xayrli kun, sir. Menga doktor Shtayner bilan uchrashuv belgilangandi. Ha, u kishi sizni kutyaptilar. Xayrli kun, xonim. Salom, biz Interpoldanmiz. O, jin ursin. Ha. Ortingizga o'g'irlik ko'rmang. Kim? Interpol zobitlari. Roma bilan Malik, tezroq bu yerdan keting. Rahmat. Rahmat. Sizni 4-chi qavatda kutyaptilar. Katta rahmat. Xayrli kun, xizmat. Biz Interpoldanmiz. Eshitaman, Patritsiya. Xayrli kun, sir. Bu yerda Interpol xodimlari siz bilan uchrashmoqchi. Ha, mayli. 15 daqiqadan keyin taklif qila qoling. Siz bergan qalbaki pullar tekshiruvdan o'tkazilib, natijalari olindi. Ularni 7 joyida xato topilgan. Lekin bu pullarni tayyorlagan kimsalar ba'zi bir narsalarni e'tibordan chetda qoldirishgan. Masalan, agar diqqat bilan qarasangiz, yuqori burchagida qo'lingizdagi pul qalbaki ekanligini ko'rsatib turuvchi 3-belgi bor. Bu mikrotest. Mana qarang, bu qalbakisi.
Bunisi esa asli. Haqiqiysini mana bu yerda. Chap tomoningizda zina. Yuqorida ventilyatsiya shaxtasi. Mazur tutasizlar. Janob Divan sizlarni kutmoqdalar. Hujjatlar nusxasini olganimiz yaxshi bo'ldi. Biz ko'tarilgunimizcha uzilib tushmaydi deb umid qilaman. Xayr. Birinchi quti joyida. Sen, liftni men aytganimda to'xtat. Hozir. Tugmachani bosing-chi. Nazoratchining gapiga ko'ra, 15-chi kuni siz ish joyingizdan soat 11:00 da ketib, soat 2:30 da qaytibsiz. Shu to'g'rimi? 15-chida. Hozir aniqlaymiz. Viktor, 15-chida biz qayerda bo'ldik? Bermakt xonimning xayriya kechasida. U yerdan nechada qaytdik? Soat 1:30 da, ser. Rahmat. Nazoratchi 1 soatga yanglishgan ko'rinadi. Viktor har bir daqiqamni hisobini olib boradi. Agar u soat 1:30 da qaytdik desa, demak shunday. Albatta. Rahmat. Marhamat. Tortinmanglar. Agar biror yordamim kerak bo'lsa, bemalol. Men xizmatingizga tayyorman. Janob, ko'rib turganingizdek, asl pullardagi mana bu belgilarni qalbaki puldagi belgilar bilan aslo adashtirib bo'lmaydi. Lekin e'tiboringizni yana bir muhim jihatiga qaratmoqchiman. Xayr. Yaxshi boringlar. Rahmat. Arzimaydi. Nimadir portladi. Bomba portladi. Sizni hoziroq bu yerdan olib ketishimiz kerak, ser. Tezroq bo'linglar. Bo'la qolinglar. Tezroq, tezroq chiqinglar. Hamma tashqariga chiqsin. Darhol bosqalarni yoping. Mumkin emas. Nega tushunmaysiz? Biz kirish mumkin emas. Biz Interpoldamiz. Tushunsang-chi. Chiqinglar, foydasi yo'q. Ketdik. Ular qayerdan paydo bo'ldi? Ey, ovozingni o'chir. Qo'ng'iroq qilib nima bo'layotganini aniqlashga urinib ko'raman. Tezroq bo'la qolinglar, tez tez. 5-chi qavat portladi. Hamma binoni tark etish kerak. Ketdik, ketdik. Ketdik yigitlar. Tezroq, tezroq tashqariga chiq. Bo'la qolinglar, vahima ko'tarmanglar. Hech kim binoning ichida qolmasin. Hech nimaga tushunmayapman. Hamma tashqariga. Vahima qilmanglar, tinchlaninglar. Bu tomonga o'tinglar. Ha, bu tomonga.
Sekinroq, ehtiyot bo'linglar. Vahima qilmanglar. Bu yoqqa mumkin emas. O'tmanglar, shu yerda qolinglar. Qani, bu xonaga kiringlar. Bo'linglar, tezroq. Tezroq bo'la qolinglar. Bo'linglar. Gap eshigini bo'ldi. Hech kim vahima qilmasin, tinchlaninglar. Hey, nima qilyapsiz? Himoya tizimi ishga tushdi. Nima bo'lyapti o'zi? Markaz bilan bog'lanib ko'raychi. Alo. Eshikni nega yopishdi? Ketdik. Xo'p bo'ladi. Pencereni aç. Biz on bordamız. Garovdagilarni olib keling. Shunday. Hamma tashqariga chiqsin. Bo'la qolinglar. Tezroq, tezroq. Bo'l, tez. Chiq. Biz Interpol'danmiz. Yaxshi kishi detektiv Malik. Marhamat janoblar, yuringlar. Bu yoqqa. Politsiyani xabar berishga markaziy bank binosi noma'lum kimsalar tomonidan qurshab olingan. Sam, bino juda yorug' ekan. Biroq nima qildi? Tushundim. Yoqildi. Siz tushunmayapsiz. Men Germaniya hukumati va xalqi oldida mas'ulman. Iltimos. Alo. Xayrli oqshom, janob Malik. Don? Bu Don ekan. Iltimos, Roma bilan gaplashsam degandim. Uni shu yerdaligini qayerdan? Voy xudoyim. Uni bugun bu yerga kelish niyati yo'q edi, janob Malik. U bino ichida ekan. Telefonni Romaga bering. U sen bilan gaplashmoqchi. Alo. Roma, Roma. Qachongacha izindan yurasan? Odamlar seni haligacha meni sevadi deb o'ylashadi. Nima xohlaysan? Sizlarga oxirgi imkoniyat bermoqchiman. Yaxshilikchi, menga qo'yilgan ayblarni olib tashlashingizni so'rayman. Aks holda, birinchi portlash kabi, butun binoni portlatib yuborishga qodirman. Tushundingmi? Sizlarni yaqinda ko'rib bo'g'ilib ketyapman. Shuning uchun qani hammang ortga chekin. Nima deyapti? Agar odamlarni ortga olmasak, u qolgan zaryadlarni ham portlatar emish. U shunchaki cho'chitmoqchi. Yo'q, cho'chitayotganim yo'q. Roma, komissar Myullerga ayt. Yonida turgan o't o'chiruvchilar mashinasiga qarasin. 30 soniyadan keyin uni kulini ko'kka sovuraman. Jin ursin. Odamlaringizni tezroq ortga oling. 30 soniyagina vaqt bor. Tezroq, tezroq, orqaga, orqaga. Chekinsin.
Salom. Meni qidirmayapsanmi? Maqsading nima? Meni yovvoyi mushukcham. Agar kimda-kim binoga 100 fut yaqinlashguday bo'lsa, yana portlataman. Pam pam pam. Tushundingmi? Ha. Ha. Men hammalaringni, shuningdek seni ham yaxshi ko'rib turibman. Shuning uchun nayrang qilmanglar, iltimos. Keyin mana bu vertolyotni ham yo'qot. Kayfiyatimni buzayapti, azizam. Don. Jinni ko'r. Tashqarida politsiya navbatiga rejasining muhokamasi bilan band bo'ladi. Hamma o'z o'rindami? Ha. Qolgan zaryadlarchi? Ular sen aytgan yerlarda. Juda yaxshi. Ishga kirishamiz. Gaz 3 daqiqa davomida ta'sir ko'rsatadi. Bu yog'i senga bog'liq. Bo'l tezroq. Bo'sinchi. Xavfsizlik tizimi ishga tushdi. Sal bo'lmasa tamom eding. Ha. Qoliblar qani? Meni ularsiz chiqadi deb o'ylaganmiding? Mana hammasi joyida. Menga sumkani olib ber, iltimos. Rahmat. Ha. Vaqt bo'ldi. Tushundim. Esingdami, menga qilganlaringni aslo unutmasligimni aytgandim. Shunga qaramay menga ishonding. Iltimos, qoliblarni ber. Sumkani ham. Sen xatoga yo'l qo'yding. Meni shu yerda qoldirmoqchi bo'lganmiding? Kimdir o'lish kerak, Don. Lekin men emas. Sen. Gap bor, oldin o'ylab ko'r. Meni o'ldirsanglar, binodan qanday qilib chiqib ketasizlar? Yani. Yer to'lada hech qanday chiqish yo'li yo'q. Hech qanaqa politsiya mashinasi kutmaydi. Sizlar uchun
Hech qanaqa chiqib ketish rejasini tuzmagandim. Jabbar, u yolg'on gapiryapti. Agar chiqib ketish uchun rejasi bo'lmasa, o'zi qanday chiqib ketardi? Vardxan, meni yaxshi eshitmagan ko'rinasan. Men sizlarni chiqib ketishlaring uchun rejam yo'q dedim. Bizdan qochib qutulaman deb o'ylayapsanmi? Samirni gapi esingdami? U omborxonadagi elektr tarmog'ini boshqara olmasligini aytgandi. U aldagandi. Hoy! Nima qilyapsan? Hech nima. Ablah! Karl! Karl! Nimalar bo'lyapti? Sochlaring bo'lganda tiketga bo'lib ketardi. Qano! Qayoqqa yo'qoldi? Hech kim joydan qimirlamasin. Tinchlaninglar. Donni topinglar, tez. Juda vaqtida sham. Tushundim, rahmat. Tashqarida ko'rishamiz. Aloqa tugadi. Salom, janob. Mana buni manzilga tezda yetkazish kerak. Alo, zobit. Meni diqqat bilan eshiting. Xo'sh. Ketishga tayyormisan? Ha. Tayyorman. Rahmat. Qurolni tashla. Qurolni tashla dedim. Tashla qurolni. Qo'lingni ko'tar. Sen hibsga olinding, Don. Sen meni qo'lga tushirding. Ha. Kishan. Qo'lingni orqaga qil. Oh.
Zo'r-ku. Yo'q, yaptimi? Odatlan. Hammasi tugadi, Don. Sheriklaring qani? Istasangiz cho'ntaklarimni qarab ko'ring. Qani ular? Ular endi meni sheriklarim emas, janob Malik. Bu nima deganing? Bu deganim endi ular Vartxanga bo'ysunishadi. Menga emas. Nima, Vartxan ham bino odami? Ha, Vartxan Abdujabbor. Uning odamlari ham juda xavfli kimsalar. Hozir bo'lasizlar. Qani yur. Demak, qalbingga quloq tutibsan-da. Juda qayg'uli. Bir necha soniyaga yanglishdim xolos. Men senda qamasman. Ha, menda qamassan. Chunki men oldinda uzoq hayot kutadi. Lekin ikki oyini kuning bitta hisob. Bas qil. Olib keting uni. Joyingda tur. Men mas'ul zobit bilan gaplashmoqchiman. Vartxan? Bu bino ichidan, sir. Menga bering. Detektiv Malik eshitadi. Oh, Malik. Men Vartxanman. Yaxshilikcha taslim bo'l, Vartxan. Nimaga? Garovda 25 ta xizmatchi bor. Ularni hech ham ikkilanmay o'ldirishga tayyorman. Quloq sol. Shundoq ham ahvoling tang. Yana ahmoqlik qilma. Yo, ahmoqlikni sizlar qilgan bo'lasizlar. Agar quloq solmasanglar, 2 soat ichida bizga vertolyot berasizlar. Aeroportga yetib borishimiz uchun. U yerda tayyor samolyot bo'lishi kerak. Manzilimizga omon yetib olishimiz bilan garovdagilarni ozod qilaman. Gaplarim tushunarlimi? Sen so'rayotgan narsani bajarishni iloji yo'q. Rostanmi? Jabbar. Vartxan. Eshitdinglarmi? Agar o'qni havoga uzmay, ulardan biriga qaratib otsam, nima bo'lishini bilasizlarmi? 2 soat. Donni binodan qanday qilib chiqqanini bilasanmi? Yo'q, uzr xonim, eng bor uzr. Faqat omborxonadan chiqish yo'lini aytgandi xolos. U omborxonada nima qildi? Demak, Samir sizlarga hammasini aytib beribdi-da. Savolimga javob ber. Qoliblar qani? Qoliblar Vartxanda. Binodan qanday qilib chiqib ketding? Puf. Savolimga javob ber, Don. Nimaga javob berishim kerak? Sen sababli qanchadan qancha odamlar nobud bo'lishini bilasanmi? Men juda afsusdaman, janob Malik. Lekin agar sizlarga yordamim kerak bo'lsa, evaziga men nima olaman? Biz bilan savdolashadigan holatda emassan. Mayli, unda janob Divin bilan yuzma-yuz gaplashib olsam bo'ladimi? Nega? Balkim u meni sizlardan ko'ra yaxshiroq tushunar. Bu oddiy haqiqat. Agar men qamalsam, Qo'xil bilan siz ham ortimdan borasiz. Quloq soling. Unday qila olmaysiz. Iltimos, axir siz bilan kelishganmiz-ku, so'ragan hamma narsangizni bergan bo'lsam. Ishoning, bu meni oxirgi iltimosim. Va'da beraman. U bizga yordam beradi. Bilasizmi, janob Divan, menga Germaniyada erkin hayot va'da qildilar. Negaligini bilmadim-u, ammo men u kishiga ishonaman. Evaziga men sizlarga bombalarni zararsizlantirishga va odamlarni ozod qilishga yordam berishga tayyorman. Qoliblar nima bo'ladi? Tashvishlanmang. Ularni qaytarib olasizlar. Roma. Nima? Ishonishingni istardim. Menda olijanoblik hissi uyg'ondi. Gaplarim chin. O'sha diskni politsiyaga topshirishga tayyorman. Uning yordamida Yevroosiyoga giyohvand moddalar keltirilishini qonunan
to'xtatishingiz mumkin bo'ladi. Rostdan. Roma hayot rosa qizig'i. Shuncha yildan so'ng taqdir bizni yana uchrashtirdi. Bizni birga bo'lishimiz mumkin emas. Buni hech qachon bilmaysan. Balkim bir kun kelib, men o'sha sen nafratlangan don masligini tushunarsan. It dumini to'g'rilasa ham itligicha qoladi. Shuning uchun ham seni unuta olmayman. Meni yovvoyi mushukcham. Nima, meni otmoqchimisan? Jig'imga tegma. Ketdik. Roma, iltimos. O'sha yerga sen borishing shartmi? Ha, shart. Nimaga? Bu ishni maxsus bo'linma qilishi mumkin-ku. Tinchlan, Arjun. Sen janob Malik bilan shu yerda qolasan. Tushunarlimi? Agar unga bir nima bo'lsa, men seni... Xo'sh. Nima sen? Doim bir-birlaringdan shunaqa xavotirlanasizlarmi? Ko'nglim buzilib ketdi. Janoblar, bir cho'milib rohatlanaylik. Dondan biror xabar bormi? Unutuni. Agar yashashni istasa, u qaytib kelmaydi. Xo'sh, endi qayoqqa? Ortimdan yuringlar. Roma, Arjun bilan o'rtalaringda nima bor? Buni senga daxli yo'q. Men shunchaki qanday hayot kechirayotganingni bilmoqchi bo'ldim. Nima, yomonmi? Sen? Sen o'zingdan boshqa hech kim haqida o'ylamaysan. Sendan bo'lak. Sizlar eshik ortiga o'tib turinglar. German. Olg'a. Roma. Nima? Men bor ma'lumotlarni politsiyaga beraman deganimda qanday xayolga bording? Seni gaplaring endi menga ta'sir qilmaydi. Bilaman. Nimaga bunday qilyapti deb ajablangandirsan. Roma, gap shundaki, men bunday hayotdan charchadim. Men Vatxan Jimmy Kogan'ga o'xshaganlardan nafratlana boshladim. Men yovuzliklardan xoli yangi hayot boshlamoqchiman. Iltimos. Meni kechir, Roma. Ketdik. Biz tayyor. Shoshma, Roma. U tomonga kameralar qo'yilgan. Jabborning odamlari kuzatib turgan bo'lishlari mumkin. Seni zo'r rejang shumidi? Men bombalardan birini barcha dalillarni yo'q qilish uchun o'rnatganman. Nima portlagan ekan? Diqqat, hamma o'z joyidami? Markaz, birinchi joyida. Markaz, ikkinchi ham joyida. Uchinchi, javob bering. Uchinchi, javob bering. Yo'q. Oldin xonimlar.
Uchinchi javob bering. Kuzatish xonasi javob bermayapti, Jabbar. Budon. Karl. Uni boshini olib kel. Ulrich, Sven. Sven bilan Ulrich o'lgan. Yaralandingmi? Yo'q. Yelab o'tdi. Uzr. Yaxshimisizlar? Ha, yaxshimiz. Shu yerda qolinglar. Men hozir qolganlarni tekshirib kelaman. Sendan bir narsani so'rasam bo'ladimi? Ha. Sen bilan Marjun o'rtasida nima bor? U seni yaxshi ko'radimi? Nima uchunligini tushunish unchalik ham qiyin emas. Senchi? Sen ham uni yoqtirasanmi? Senga javob berishim shart emas. Men o'ylashimcha, uni yaxshi ko'rmaysan. Chunki haligacha meni sevasan. Men seni umuman sevmayman. Shunchaki tekshirdim. German o'libdi. Bomba esa zararsizlantirilmagan. Karl, meni eshityapsanmi? Karl, javob ber! Ulrich, javob beringlar, jin ursin! Nimadir bo'lganga o'xshaydi. Jabbar. Qolgan bombalarni portlat. Biz bilan o'ynashish qanaqa bo'lishini bilib qo'yishsin. Bo'l. Boshqasini ko'r. Ishlamayapti! Jabbar! Jabbar! Bor! Harom! Qani bu yoqqa kel! Tegma unga, janob! Uni o'rniga mana meni olib keting! Qo'yib yuboring! Jar! Malik! Agar 5 daqiqadan keyin vertolyot bo'lmasa, bu ayol hayotdan ko'z yumadi. Vardxan! Hali 2 soat bo'lmadi, yana 20 daqiqa bor. Aytayapsan, Malik!
Uning murdasini derazadan uloqtirganimda. Hazillashmayotganligimni bilasan, tushundingmi? Malik, meni eshitasanmi? Javob ber. Quloq sol, Jabbar. Seni politsiya aldagani yo'q. Men aldadim. Ayolni qo'yib yubor. Yoningga ketyapman. Vardxan. Vertolyot aviabazadan chiqqan. 10 daqiqadan keyin shu yerda bo'ladi. Menga ishon. Agar uni o'ldirsang, senga yordam bera olmayman. Faqat 10 daqiqa, Malik. Don. Bu yerga kel. Hoziroq. Bol. Bir daqiqa. Filippga tibbiy yordam kerak. Sen u bilan qol. Men Don bilan boraman, xo'pmi? Xo'p, omading bersin. Rahmat. Roma, nima qilmoqchisan? Bu yerga borish xavfli. Gerudagilarni shundoq qoldira olmayman. Bu yer juda xavfli. Vardxan, Jabbar har narsaga qodir. Gerudagilarni ozod etish meni burchim. Ketdik. Iltimos, Roma. Tushunishga urinib ko'r. Senga biror nima bo'lsa-chi? Men sen bilan boraman. Bo'ldi. Ketdik. Yaxshi, juda soz. Qanday ajoyib juftlik. Salom, Roma. Marhamat, ikkalangiz qurollaringizni yerga qo'ysanglar. Balkim buni aytishga hojatam yo'q edi-yu. Har qalay. Iltimos, zirhli kamzullaringizni ham yechinglar. Vardxan, politsiya so'ragan hamma narsangizni beradi. Evaziga hech bo'lmasa, ayollarni qo'yib yuboring. Buni iloji yo'q. Bunday vaziyatlarda ayollar ko'proq qo'l kelishini tushundim. Agar kimnidir ozod qilish kerak bo'lsa, Donni ozod qilaylik. Nima? Hech nima. Men Donni o'ldirmoqchiman. Jabbar ham o'ldirmoqchi. Nazarimda uni o'limidan sen qayg'urmaysan, to'g'rimi? To'g'rimi? Unga to'pponcha beringlar. Ha. Yaxshi. Endi ot uni. Ajoyib. Hayotda hamma narsa bo'lar ekan. Uni qanday sehrlagansan, Don? Mayli. Yana bir urinib ko'ramiz. Yana bir imkoniyat. Jabbar, agar 3 kecha sanagunimcha Donni o'ldirmasa, qizni otib tashla. Ot. Bir. Tepkini bos, Roma. Ikki. Ot, Roma. Uch. Otsang-chi. Olov ikkala tomondan ekan. Endi sening navbating, Don. Vardxan, bir nimani unutgan ko'rinasan. Nimani? Donni dushmanlari birinchi qadamni qo'ygunicha, Don keyingi qadamini bosib bo'ladi.
Ha. Tuzukmisizlar? Rahmat. Yo, yo, hali erta. Shu yerda o'tira turinglar. Iltimos. Qaydam. Janob Malik. Malik eshitadi. Janob Malik. Jabbor o'ldi. Vartxanni esa kelgan joyiga qaytarishingiz mumkin. Qolib va garovdagilar men bilan. Endi meni ozod etilishim va begunohligimni isbotlovchi hujjatlar tayyor degan umiddaman. Hujjatlar tayyor. Juda yaxshi, janob Malik. Ularni ichkariga kiritib yuboring. Samirdan. Nimaga Samirdan? Chunki u xoin bilan oxirgi marta uchrashmoqchiman. O'tirik. Hujjatlarni menga ber. Hey, qo'y yuboruni. Sen birorta xavfsizroq joy topib bergin, Samir. Agar topib olsam, tirik qoldirmayman. Uchrashmoqchi bo'lsang, manzilimni bilasan. Ha. Manzilingni bilaman. Hoziroq qurolingni tashla. Yaxshi. Romaga nima qildi? Chamamda u seniki. Uni ehtiyot qil. Bu yoqqa tezroq. Janoblar, yana qanday yordamim kerak? Disk qani don. Qolplar solingan sumkada. Ketishi mumkinmi? Ha, ser. Avval men ularni tekshirib ko'raman. Albatta. Umuman olganda bunga ko'p vaqt ketmaydi. Olib keting uni. Hammaga xayrli tun. Rahmat. Tekshirib ko'ring. Qoliblarni nima qilamiz, janob Divin? Ularni men olib ketaman. Laboratoriyada biror nuqson yetmaganligini tekshirib ko'rishimiz lozim. Qalay, yaxshimi? Yaxshi ham gapmi? Beboha ma'lumotlar, janob Malik. Siz janob Kohlni prezident bo'lishini istaysizmi? Demak, u prezident bo'ladi, janob Divan. Bu bilan shaxsan o'zim shug'ullanaman. Voy xudoyim. Gaplarim esingizdami? Dushmanlarim yodidan ko'tarilmasin. Don hech nimani unutmaydi degan edim. Meni tugatmoqchi bo'lganlar birin ketin o'zlari tamom bo'la boshlashdi. Jimmy Cogan, siz hibsga olindingiz. Jimmy Cogan va unga o'xshaganlarni hammalari.
Politsiya men tufayli Kohl hamda boshqalarning kirdikorlarni oshkor etganini tan olish kerak. Vardxan ham kelgan joyga qaytib bordi. Mana bo'ldi. Endi so'nggi ish qoldi. Eshitaman. Janob Aliga narsa bor. Bu menman. Mana bu yerga imzo qo'ysangiz, sir. Mana. Rahmat. Xayr. Alo. Bu men Donman. Senga tuhfa yubordim. Yoqadi degan umiddaman. Sog'inib ketdim, azizam. Qani? Shu yerda. Binodan chiqishim bilanoq meni politsiyaga topshirasan. Nima? Qanaqasiga? Tashvishlanma. Bu rejamning bir qismi. Mana bu diskda barcha ma'lumotlar bor. Endi nima qilishing kerakligini diqqat bilan eshit. Tekshirib ko'ring. Qoyil maqom jinoyat. Qoliplarni ber. Odamlar o'sha portlashdagi qoliplarni pastli deb bilishadi. Asl qoliplar esa mana, meni qo'limda. Endi nima? Meni dushmanlarim yo o'lishgan yoki qamoqda. Politsiya ham endi menga hech nima qila olmaydi. Shunday ekan, men ozod odamman. Romachi. Uni hayotini saqlab qolishni nima hojati bor edi? Roma mening yomon odatim bo'lib qoldi. Tarki odat amrim mahol. Uni unut, azizam. Endi qanchalar boy bo'lishimizni tasavvur qilyapsizlarmi? Rostdanmi? O'sha yerdan tirik chiqqaningizga haligacha ishongim kelmayapti. Bir gapim doim yodingda bo'lsin. Donni tutish shunchaki mushkulgina bo'lmay. Rejissor Farhan Axtar. Prodyuserlar Ritesh Sindhvani, Shohrukh Khan, Farhan Axtar.
Bosh rollarda Shohrux Xon, Priyanka Chopra, Boman Irani, Hamda Kunal Kapoor. Film CinemaUz studiyasida o'zbek tiliga dublyaj qilindi. Tarjimon Ahmadjon Qosimov. Dublyajda artistlardan Sanjar Sadullayev, Dildora Rustamova, Mahmud Ismoilov, Sanobar Sodiqova, Elyor Nosirov, Shahnoza Ikromova, Akmal Mirzo, Behzod Muhammadkarimov, Alisher Uzoqov, Bahodir Madiyev, Ilhom Yusupov, Asomiddin Yo'ldoshev, Rustam Nasruddinov hamda Sanjar Sattorovlar ishtirok etishdi. Dublyaj rejissyori Komiljon Tursunboyev, ovoz rejissyori Sardor Ismoilov, muharrir Marhabo Nasriddinova, badiiy rahbar Ahmadjon Umarov. E'tiboringiz uchun tashakkur. दुश्मन मेरा तो
डॉन को पकड़ना मुश्किल नहीं, नामुमकिन है।